tunlari uyg'onasizmi? Ishdan keyin hech narsaga kuchingiz qolmaydimi? Rekordlar uchun quvvatingiz yo'qmi? 40 yoshdan oshgan har 4 kishidan bir nafari prostata bilan bog'liq muammolarga duch keladi. Erkaklar sog'lig'ini saqlash uchun yomon odatlardan voz kechish, uxlash tartibini me'yorlashtirish, jismoniy faollikni oshirish va ratsioningizga erkaklar organizmini mustahkamlovchi elementlarni qo'shish kerak. O'zingiz uchun sharq erkak hukmdorlari yoshligining sirini oching. Tripang yoki dengiz jenshini. Doktor Moriyadan erkaklar uchun ekstra kuch. Kechasi tripangni iste'mol qilish har doim erkaklar uchun chaqiruvlar va tungi chiqishlarsiz kuchli uyqu uchun foydali deb hisoblangan. Tripang tarkibida faol moddalar mavjud, triterpen glikozidlari. Ular kimyoviy tuzilishi jihatidan erkak gormonlariga yaqin va erkak tanasining yashirin kuchlarini faollashtiradi. Sayyoradagi eng tezkor va qudratli yirtqichlardan biri bo'lgan nahanglarning kuchi va charchamasligi ko'p asrlar davomida insoniyatni hayratda qoldirmoqda va zamonaviy erkaklar uchun ortiqcha bo'lmaydi. Ekstra kuch biologik faol qo'shimchasi tarkibi yoshartiruvchi ta'sirga ega, jismoniy va aqliy faoliyatini rag'batlantiradi. Ekstra kuch bu erkaklar sog'lig'ini saqlash uchun noyob tabiiy majmuadir. Gormon terapiyasidan farqli o'laroq, ushbu mahsulotlar yurak qon tomir tizimiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Dengiz jinshinining ozuqaga muntazam qo'shilishi jarayonlarning asta-sekin me'yorlashishiga, yallig'lanishning pasayishiga va butun erkak organizmining to'g'ri va muntazam ishlashiga olib keladi. Sizga qulaylik uchun Dr. Mori laboratoriyasi mutaxassislari quritib, tripang va kukumariyaning konsentratlangan kukunini tayyorladilar va qo'shimcha quvvat bilan kapsulalarga qadoqladilar. Bu mahsulotni uzoq muddat saqlashni va uning yuqori sifatini ta'minlaydi. Erkaklar uchun ekstra kuch. Hayotingizni nazorat ostiga oling.